ma'lumki ikki ming yigirma birinchi yildan boshlab o'ttizinchi iyul sanasi mamlakatimizda xalqlar do'stligi kuni sifatida keng nishonlanmoqda shu munosabat bilan davlatimiz rahbari o'zbekiston xalqiga bayram tabrigini yo'lladi shuningdek prezidentimiz xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan bir guruh faollarni mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan bir guruh faollarni mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi farmonga muvofiq mamlakatimizda millatlar aro do'stlik va totuvlikni turli millat va elat vakillari o'rtasida o'zaro hamjihatlik bag'rikenglik mehr oqibat muhitini mustahkamlash milliy madaniyatlar urf odat va an'analarni saqlash hamda rivojlantirishga qo'shgan munosib hissasi xorijiy davlatlar bilan ikki tomonlama manfaatli munosabatlar va madaniy ma'rifiy aloqalarni yanada kengaytirish yangi o'zbekistonning tinchliksevar va xalqparvar siyosatini xalqaro miqyosda keng targ'ib etish borasidagi katta xizmatlari yosh avlodni vatanparvarlik va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash yo'lidagi ibratli ishlari hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh faollar mehnat shuhrati ordeni do'stlik ordeni ikkinchi darajali sog'lom avlod uchun ordeni hamda shuhrat medali bilan mukofotlandi farmonning to'liq matni va mukofotlanganlar ro'yxati matbuotda e'lon qilinadi